Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Factor Executive Club a'zolari, hammalarni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Bugungi tadbirimiz ham mana shu jonli yopiq klubimiz a'zolari uchun ham ijozatingiz bilan yaxshi ilm tarqalsa efirga YouTube kanalimizga ham qo'yamiz. YouTube'da ko'rib turgan hamma Factor kanali muxlislariga ham salomimizni yetkazamiz. Bugun bizi yopiq tadbirimiz, bu pullik trening emas. Bizi o'zimiz klubimiz bor. Her oyda bir marta yig'ilib turib, mana shu yerdagi tajribali insonlarni bilimini ham o'zimiz uchun, ham mana bugun xudo xolisi YouTube'da ko'rib turgan muxlislar uchun bo'lishgan bo'lamiz. Bugungi tadbirimizni spikeri o'zimizni yaxshi do'stimiz, akamiz, klubimiz a'zosi Umid akani sahnaga bitta qarsak bilan taklif qilamiz. Umid aka, xush kelibsiz. Men jo'raboshimiz Muzaffar akam aytdilar, yaxshi mavzu bor. Ko'p bizneslarda nasiya masalasi bor, nasiya muammosi bor. Menimcha hammamizga qiziq. Shuni bir yechimlarimi, shu bo'yicha azgina ilmiy yondashuvlarimi, tajribalarini xudo xolisa Umid akamni bilimlarini birga olamiz. Umid aka, endi sizni auditoriyada o'tirgan insonlar taniydi, lekin efir bor. Qisqacha biografiyangiz ham, tajribangiz ham bo'lishasiz-da, keyin mavzuni ochib, bismillah deb boshlab o'ramiz. Marhamat, so'z sizga. Katta rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Hammalarni o'tgan hayitlarimdan tabriklayman. Yaxshi Ramazonlarga yetkazursin, qatorimiz kengayursin. Onlayndagi do'stlarga ham salom. Mening ismim tanimaganlarga Umid Xudoyberdiyev, sug'urta sohasida 18 yildan beri ishlayman. Bundan tashqari bizneslar ham yuritamiz, investitsiya sohasida ham faoliyat olib boramiz. Bugungi mavzuyimiz qarz realizatsiya nasiya to'g'risida Muzaffar akamdan Hojaga bilan birga tayyorlaganmiz. Bu yerda asosiy hozir O'zbekistondagi biznesmenlar muammosi haligi realizatsiya, nasiya, pulni qaytarish, butga qanaqa malakamdan tegishli joyim bor. Bizada sug'urtada bilsanglar, alohida sug'urta portfel bo'ladi. Keyin u sug'urta hodisasi ro'y bergandan keyin aybdorlardan biz xuddi qarzdagi anaqa qarzlarni undiramiz. O'sha joyda shu yerdagi bilimlardan qisqacha ulashamiz. Shu bilimlardan qisqacha ulashamiz. Tak. Bo'ldi. Demak, oldin ozgina yumordan boshlaymiz. Shunaqa bir qabila bor ekan, Afrika Kuakitul degan qabila bor ekan. U yerdagi fuqaro agar qarz oldi berdi qilsa, o'zini ismini garovga qo'yar ekanda. Yo qarzni qaytarmaguncha ismi bilan hech kim chaqirmas ekan uni. Shunga bizda ham shu praktikan joriy qilsa. Garovga ismini qo'yar ekanda, 3-4 so'm qarz olsa. U ism shu garovda turib turar ekan, ishlatish mumkin emas ekan ungacha. Да. Hamma bir-birini taniydi-da Sardor aka. Так, dalcha yuramiz. Hozir nima masalalarni ko'rib chiqamiz. Birinchisi nasiya nimaligini bir taxminan kelishamiz. Uni определениелари. Keyin nasiyaga ishlashi, realizatsiyaga ishlashi afzalligi va muammolarini ko'rib chiqamiz. Chunki bu narsani plusi minusini ko'rish kerak-da, u yerdan biz bilib olamiz o'zimizga. Agar minusiga dosh bersak, unda men yuramiz, bo'lmasam o'sha yerdan biz xulosa qilsak bo'ladi. O'zi bizning ichimizda kim nasiyaga, realizatsiyaga ishlaydi? Eh, kim ishlaydi? Zo'r. Demak, bu prezentatsiya hamma qiziqganda. Так, endi ozgina shariatda nima masalalar uni ko'rib chiqamiz. Jo'q, qattiq chuqurlashmaymiz, o'sha bizga kerakli anaqada. Keyin yozma kelishuv bilan og'zaki, biz ko'pimiz hozir qo'l ko'targanlar yarmi og'zakida endi.
Ozaki degani bo'ldi, olib ketaver, berasan degan sistema. Chunki buni muqobili qanaqa bo'ladi? Yoz, yozmada har birta og'zaki harakatni shuni ko'rib chiqamiz alternativasini. Keyin har birta anaqada reja bo'lish kerak. Har birta ishda savdoda ham plan bor, strategiya bor. Qarzda ham strategiya kerak ekan nasiyada. Shuni ko'rib chiqamiz. Taxminiy strategiya bor. Shuni birga misolini ko'rib chiqamiz. И сода воронкасы бар, қарз воронкасын көріп шығамыз бірге. Худды шу продажный воронкамнан бір қыл пашты, и оны қанақ қылып амалға ашырыш. И достық ва қарз мәселесі жүде бір орықлы. Бұл тема негатив көл, лекін жүде керейлі, ва бұны баш қаршы білен, өзімізді пүлімізді назарат қыламыз. И бүнге тасыр өткізіш білен, негатив паслесті білен, алдын оған боламыз біріншіден, екіншіден. Бизнесімізді бұттан бұ қатты тешігі де, әнеге бассейнде тешігі болады, су ақып кетеді, мана бұ қаттық тешігі де бұ. Агар бұны білмесінен, натур башқарса, пүл бұтын, пүл клиентлігі мүджазлы өтіп қалады. Шу бұтке етбар берішіміз керек болған мәселі. Демен, насия не мекен, бұтта таксит саудасы дейіледі, агар қиматын бұл-бұл кейін толап берішке. Bu bitti varianti bor, taqsit savdosi. Keyin biza biladigan murobaha bor, bu tovarni pulini tovarni berib yuborasiz, o'sha rassrochka masalasi bor. Shunaqa faoliyat turi ham bor. Keyin bizaniki o'zi mana bizi qilib yuritadiganimiz u qarz savdosi deyiladi, realizatsiya bor-ku biz tushunadigan. U qarz, u xuddi qarz berganingizdagi gap. O'shanga ko'proq bizaniki endi biznes nuqtai nazaridan bunga yondashdim-da realizatsiya masalasi. Chunki bu keng. Murobaha bor, texnikani yoki molni rassrochkaga bo'l berish. Bu kreditda teskari turi. Masalan, taksit savdosi u boshqa yo'nalishda. Endi bizaga tegishligi meni o'ylashimcha mana shu qarz savdosi bo'ldi. Butki qarz deb qaraymiz nasiyaga. Bo'ladi shunaqa kelishdi. Va bu o'sha qarz deysiz, sizga uni tovaringiz olgan odam qarzdor-da. Qo'pol qilayotganda o'sha realizatsiya. Так, endi afzalliklarini ko'rib chiqamiz. Nima pluslari bor? Chunki bekorga biz buni realizatsiya bermaymiz, pluslari bor-da. Birinchi plusi savdo hajmimiz va ko'lamimiz oshadi. To'g'rimi? Haligi ko'proq auditoriya olamiz-da, chunki hammani ham puli yo'q bo'lishi mumkin. Xo'p. Sensor ne работает? Demak, savdo hajmimizni ko'lamimizni oshirishimiz mumkin bu yerda. Keyin bu raqobat hozir nasiyaga realizatsiyaga berish вообще raqobat instrumenti bo'lib qolganda. Ana anu beryapti deydi, men siz bermaysiz deydi. Misol uchun-da. Mana suratdagi mebel bo'lsa ham, ana anu beryapti-yu, no u bergani sizga majburiyat yuklamaydi. No rinok diktovat qilgan bo'lib qoladi. Okay, ana 50% pulini berib qolganini olib ketdim-u, bo'ldi siz ham shuni. Siz uje ilojingiz yo'q, uje bo'ldi, shunaqa shunga yurishingizga sharoit bo'lib qolasiz. I boshqa misollar ham ko'p. Demak, bu raqobat instrumenti, raqobatchimdan. Lekin mashinga o'tirib qolingan, hozir bozor shunga o'tirib qolgan. U raqobatchi nima qilyapti shu. Вот. Дальше. Ну, bu plusi-da. I hamkorlar ko'proq daromad olishi. Chunki hamkoringiz yaxshi daromadda, yaxshi naplovi bo'lsa, sizga yaxshi-da, u doimiy hamkor bo'ladi. Unga siz uni realizatsiyaga mol plusingiz berganingiz bilan uni marja sikli aylanaveradi, ko'proq marja qiladi u. Sizga ham istesinda marja beradi, no uni ham oyoqqa ko'proq turishiga sabab bo'ladi. Ko'proq naf olish, misol uchun. Hozirgi mana hozir ham shunaqa payt, iqtisodiy faollik pas odamlardan pul qochgan deydi-yu. Mana hozir shunaqa payt, mana shunaqa paytda ham ko'proq marja olish mumkin mahsulotni ushlab o'tirgandan ko'ra. No men bu afzalliklarni ko'rsatib sizlarni ugovarit qilmayman realizatsiyaga. Просто pluslar, hozir minuslarni ham ko'ramiz. Tovar aylanmasi oshadi. Kamroq pullik muomala qilish. Misol uchun ozgina molni ham hammasini rashyot qilolmaydi-da, to'rtta molni ham. Bitta-bittada bir oy rashyotga yoki ikki oy rashyotga olishi mumkin. Bu ham afzalda, ha deb uni hisoblash yurmaysiz. Bu ham plus realizatsiyada. Olib ketaver yozib qo'yaman deydi, olib ketaver. Uni yo'li boshqa. Bunaqa plusi ham bor. Keyin o'z mahsulotingizga bog'lash partnyorlarni. Sochib bitta magazin bo'ladimi yo kontragent bo'ladimi yo qanaqadir savdo liniyasi bo'ladimi? Siz o'zingizni mahsulotingizga boylab qo'yasiz-da, u qarzdor bo'ladi, u o'zingizni maqsadingizda endi. Mana shunaqa svyaz qilib qo'ysa bo'ladi. Mana shu pluslar. Endi minuslarni ko'rib chiqamiz. Bu plusligi rozimisizlar hammanglar? Shunaqa pluslar bor-da. Endi minuslar, qanaqa minuslar? Pul vaqtida yig'olmaslik.
bu birinchi minus, bu aniq, u pulni nasiyaga berdingizmi, aniq yig'a olmaysiz. Tovar aylanmasi taqchilligi, taqchilligi yo'q, taqchilligi. Sizni tovar оборотingiz klientlarga o'tib qoladi, o'zingizga yetmay qoladi. Qaysidir momentda. Shunaqa minusi bor. Keyin ну, бу ҳамкорларнинг қолига сиз пулингиз ўтиб қолади, бутун инвестиционный портфелингиз, шу оборот пулингиз ўтиб қолади. Кейин ҳамкорлар яхши ашиди, сиз бўлса ўша қарздан қаргача бўлиб қоласиз. Ишлаб чиқарасиз, вроде ҳамма нарса зўрку, лекин финансовий чатоқ бўлади. Минус шу. Маржамдан фойда қоғозда бўлиб қолади фақат. Қарз ичида бўлиб қолади-да фойдасиз. Da, bu ham qarz ichida o'qdi. Tovar aylanmasi qarzni o'stiradi faqat. Qancha mol ko'p sotsangiz, qarzingiz o'sib ketaveradi. Agar nazorat qilmasangiz. Keyin hisob kitobda tushunmovchilik bo'ladi. Sen unaqa deding, men unaqa dedim. Anaqa edi, ertaga beraman demadim, bir oydan keyin dedim, ketdi. Bu yerda nizo kelib chiqadi. Уже bu отношениелардаги muammo kelib chiqadi обязательно. Bu narsa mana shu narsaga olib keladi. Mahsulotga bo'lgan negativ. Mana bu yerda ana xato ketib qoldi. Mahsulotga bo'lgan negativ. Chunki endi bundan psixologik udar olgan bo'lsa, oralab buzilgan bo'lsa, mahsulotingizga ham o'nasi ta'sir qiladi. Obязательно. И biznesi rentabel sizligiga olib keladi. Endi bu minuslar nimada olib keladiki? Mana pluslar agar bizga ma'qul bo'lsa, pluslar, mana shu minuslarni nazorat qilish bilan biz bu negativlardan qochamiz. Endi buni qanaq qilamiz, dalish ko'ramiz. Bu minuslarga rozimsizlar yo qo'shimcha bormi? Agar birgalikda bo'lsa, bir-birimizga foyda bo'ladi. Yana nima minuslar aytishingiz mumkin, misol uchun? Yana. Nima qila? Urushiladi-da, mana. Shtraf to'lanadi, yo'qolishiladi, sudlanadi. Bannisini o'qiladi. Klientdan ayrilib qolasiz. Avaragiz kompyuterda nasiga ishlaysizmi realizatsiyaga? Magazinlardan. Bora. Keyin olasiz. Dal shu yuramiz hozir ruxsatingiz bilan. Так, endi yana bitta qiz qolib ketibdi, qarang. Ishlash uchun yashash, yashash uchun ishlash o'q qolar ekan. Krugovorot o'q qoladi-da. Chunki puzir o'q qoladi-da, ilojingiz yo'q qarz bermasangiz. U chunki pulingizni yeb qo'ygan, qarzni to'lash uchun marja qilish kerak, shu sizga qaytarish uchun. Ikki ketdi, varonkaga kirib qoladi, sikl o'q qoladi. Qo'pol qilayotganda qaramlilik bo'lib qoladi hamkorlarga. Mashinga olib keladi. Endi bu narsalarni hammasini nazoratga olish mumkin. Bunga hamma bilimlar, ilmlar, tajribadan kelib chiqiladi. Uni birgalikda ko'ramiz. Da, endi Qur'on Karimda Baqara surasida mana shunday anaqa bor sura iymon keltirganlar agar ma'lum muddatga qarz oldi, berdi, qilgan vaqtingizda uni yozib qo'ying. Bo'ldi, bu tayin уже dastur Qur'onda yozilgan. Yozing uni deyilyapti. Primoy bizaga ukazani i plus yo'l yo'roq bu. Bunga biz hech qanaqa shubha ham anaqa qila olmaymiz, masalan. Da. I sunnatda payg'ambarimiz nasiyaga taom sotib olganda sovutlarni garovga qo'yganlar. Masalan, garovda joyida masalan asalarni yopib ketish, masalan. Ertaga beraman, indinga emas-da qandaydir garov. Так, дальше. Энди буни мана ёзма ҳақида гаплашдик-ку, мана оят бор. Энди бу ерда кўриб чиқамиз, оғзакига қана қилиб ёзмага ўтказишимиз мумкин. Демак, оғзаки олди-бердини шартнома, сумма муддатини белгилаш билан буни масалан ҳал қиламиз. Бу деганики, допустим, олиб кетавермасди, шартнома қандайдир юристга бессин берсак, тайёрлаб берад шартнома, стандарт 2 варроқли, биз жойга қўл қўяди, бўлди. Ўтга кўрсатилган асосий нарса сумма и qachon berasan? Tamam. Bu narsa unga ham mas'uliyat yuklaydi. И уже qandaydir dastur и eng kamida yoddan ko'tarilish masalasini ham yechadi-da bu qog'oz. Eng kamida yaxshi niyatda, masalan, shu biznesda to'g'ri odam ko'proq noto'g'ridan ko'ra. Ko'pi to'g'ri niyatda. Je bo'lmasa to'g'ri niyatni eslatadigan bir bumashkada bu. Но bu farz ekan, ko'rdinglarmi? Tepada. Endi dalisha. Guvoh, o'rtada guvoh bo'ladi. Ana akam turibdi-yu, tog'am turibdi-yu, unday bo'yapti-yu, berib yuboring deydi-yu. Mana ko'pincha bizda realizatsiyada kimdir turibdi, to'g'rimi? Qaysidir magazinning tepasida xo'jayinini, uchirtilini taniysiz. Esicho kursdamilar o'kaydi deydi. Ha, kursdalar, bo'ldi. Buni
Muqobala poruchitel. Qanday o'sha firmasi bor-ku magazin. Sizda ham firma bitta poruchitel xat qilib qo'ysin. Men shu molga bunday bo'lsa, men to'layman degan bitta poruchitelda. Avariga siz misol qilsam ma'lum, допустим, siz qandaydir chepaga do'konga mol berdingiz, 10 ming dollarlik kompyuter komplekti shu berdingiz. Ko'pincha siz olib ketaverdingiz, olib ketaveradi. Или же siz magazin egasini tanisizda kamida buni berib yubormaysiz. Anti yangi ochilganiga bermaysiz. Guvohingiz bor-da, guvoh yoki o'rtib turgan odamingiz bor. Buni yechimi demak, shartnoma, bizatni bundan orinish kerak. Biz nima bundan orinamiz-da ko'pincha. Deydi nima, tude-sude, yo, u muammo kelganda bu tugur ana aytdi-lu, so'kishgacha, urushgacha boradi. Undan ko'ra mana mana strahovka qilib qo'yadi-da, hujjat kichkina. И поручитель nima degan o'sha ЧП firma bitta xat qilib qo'ysin, uni ham mana buni ham yuristga qildiramiz, 10 so'm 500 ming so'mga qilib beradi, bir kun keladi, shartnoma qilib beradi. Mana ham oddiy xat. Fugrafasini bo'sh qoldiradi, kim, qancha summa bo'ldi поручитель. Bu yuridiskiy hujjat bo'ladi-da. И yuridiskiy hujjat deb niyat qilmasak ham даже bu eslatma-da kim nima. Mana bu odamga mas'uliyat-da bu. To'lovsam avragan pulun deydi mana bu odam. Guvoh bor edi-yu. Или учредитель do'konni egasi. Deydi İlici keyin Anvar akam borib mamanga udar qilib qo'yadilar bir-bir sekin. O'zi shundoq ham udar qiladilar, ani jiyanlar to'lamayapti-ya deb. Ammo bitta hujjat bo'lsa, bu odam Anvarga tarafga o'tib oladi. Mamo odam. Потому что hujjati bor-da, bir gap bo'lar demaydi o'zi. Endi aka, o'z hisob-kitobingizni qilishingiz kerak edi, Anvar aka, если что, men bilmadim endi deydi-da, to'g'rimi Anvar aka? Если что. А так bir hujjati bo'lsa, bu mamo odam oldingizga o'tib oladi sizni. Qarz undiruvchingiz bo'lib oladi dedi. Hozir bizda o'zbekchilikda nimaki o'rtada turishga juda usta polvon hamma. Javob deyoradi. Javobga kelganda yo'q u odam. A buni javobga kelganda qochmaslik uchun mana bu narsani qilib qo'ylsa. Bu ham bu 200 ming so'm nahal bo'ladi yurist misol qo'pol qilganda. Yillik qimmatroq bilmadim. No brazovi bu. Keyin lavz degan narsa bor. Bo'ldi javob to'layman, yo lavz beradi-yu, lavz haligi Afrikani qabilasi aytdi-yu, ismini qo'yib ketdi-yu, bu ham lavzini qo'yadi. Bizda lavz eng arzon narsa lavz bo'lib ketdi hozir bizda biznesda. Bu juda achinarli, eng yomon narsa bu. Hatto lavz shariatimizda eng oliy narsa-da bu. Lavz haligi qasam, garov, va'da bor-ku, haq. U narsa tekin narsa bo'lib ketdi hozir. Bu narsani muqobili oldindan to'lov qilish kerak. Oldindan to'lovdi. Predoplata, masalan, uchun o'sha 10 ming dollarlik molni olgan odam 2 ming dollar to'lab qo'ysin. U ham sizga uje to'lovda sherik bo'ladi, o'zi avtomatim. Tushunasizmi? Uni oldiga shayton kelganda, hech narsa qilmaydi, bo'ldi. Ikkinchi oborotda olganda 10 mingni keyingi mol olib boshqa do'kondan. Yana bitta aylantiroq amaragan ko'rib o'tiribdilarmi? Demaydi uje. Chunki bu ozgina bo'lsa ham pulga kuydi-da uje. Ozgina predoplata olish. Lavzi shu yechadi. I va'da. Va'daga garov qandaydir pul yoki mulk bo'lish kerak garov. Qandaydir bir zalogi bo'lsin-da. Bo'lmasa bu ishlarni qilmasak, bu yerda nima mas'uliyat nimadaki, bu qarzdorga sherik bo'lib qolamiz-da. O'g'riga sharoit yaratgan o'g'riga teng sherik bo'lib qoladi-da o'g'riligida. Bu ham xuddi shunga o'xshagan narsa-da. Bizda antda tepada oyatda yozib qo'yinglar deyilyapti. Biz mana bu narsa bilan tep mam tepadan pastga nima qildim varnis bo'yicha-da mam obizatni bo'lish kerak i tak dali. Mam narsalardan voz kechishimiz kerak. Vot. Shu joyda qanaqa savollar bor? Ha? Bularni qo'ysangiz shartda 90% hozir narsa bo'lmaydi. Shu da hamma to'g'rimi? 90% hayrotli. No da. No endi u to'g'ri, no sekin aldab suldab mana hujjatini qilib qo'yish kerak-da. Bunda mahsulot siz aytayotganingizda, Bu
Mana munosabatim manda endi demokratikki podxodda. Demokratik podxod nimaki? Sekingina mana hujjatni bildirmay qo'l qo'ydirib olasiz. Keyin eslatib qo'yasiz. Yo, aldamaysiz. Shu mana mana xarxo qog'oz qilib qo'yinglar. Boshidachi boshida giroy bo'ladi qarz olayotgan odam. Giroy men yoraman deydi tog'i. Mana bu formalniz deb prosta yuristimiz urishyapti deysiz. Minnasara deyapti. Deb sekin yumshatasiz. Aldamaysiz lekin. Shu mana bunaqa bitta narsa men shunaqa deyapman lekin yangi sistema qo'yibdi xo'jayinlar. O'zingiz bilmaysizmi? Yangilik kiritib turadi. Haqli treningga borib deb qo'yasiz. Mana demokratiya yo'li bilan sekin olib borasiz. Zato keyin oxirida mana bu narsa bor-u, qarzni to'lash o'rtasida anunga mas'uliyat yuklaydi. Qo'y, bir narsa qo'l qo'yibdi-ma deydi. Chato deydi, hozir deydi, mip bo'lib keladi uyimga deydi, qo'pol qaytgan. Yoki juda bo'lmaganda xatingiz bor-da, siz prafsiz-da, a uni gapirgan gapiga guvohingiz bo'lishi mumkin yoki yo'q bo'lishi mumkin. Bizda hozir odamlar shunday tekis ton voradi gapidan. Kecha a degan bo'lsak, bu yo'q, bugun a demaganman, b bugun deydim, b. Qatdan topdingiz Doniyor aka bu gapni deydi. Yo, shunaqa dedi, inson desiz, yo'q. Oke, bilmadim. Sal anaqa charchagan bo'lsam kerak deb shu payt deydi. Ha. Da, shunaqa deydi. O'zingiz aybdor qo'yaverasiz. O'shanga meni munosabatim shuki, bu men o'tish kerak bunga. Unga qarash kerak emas, shu qochib ketadi, klient kamayadi. O'tish kerak. Klient qochib ketsa, unda sekingina o'tish kerak. Endi meni garov olishlar to'g'ri, bu qiyinroq masalalar. Paruchiy til mo'sht qiyin. Predoplata qiyin emas. Sal iloj bo'lsa boshiga olinglar. Bu riskni 10% 50% risk kamaytiradi. 10% pirdab bankla bekorga первый взнос olmaydi. Bekorga olmaydi. Ularning puli yo'qmi, nima deb o'ylaysiz? O'zi beryapti, uy olishingizga 40 ming dollar, 50 ming dollar, nima 10 ming oladi. Riskni kamaytiradi. 10% olgani 50% risk kamaytiradi. Mana shuni o'ylab. Потому что чи психологический моментда meni pulim уже kuydi-da. 5% ni anaqala kam ko'rsangiz. Aha, chunki siz 10 mingizchi uni mingidan qimmat un uchun, tushunasizmi? U uchun. Yo'qotadigan narsa bor. Mayli, anu ko'pga kuyyapti-yu demaydi. Chunki o'z bo'lganman dedi. Tushunasizmi? Predoplata bu magический kuchga ega. Sop qo'yadi. Niyatni chi sop qo'yadi, Doniyor aka? O'sha niyat jilizni o'tiradi. Koridorga. Kamaytiradi riskni ham. Dalsh yuramiz. Так, og'zaki mana altin endi. Manaqa. Anaqa aytdilar rahmatullarga. Alisher Isayev blogidan olingan. Agar mijoz sizdan narsaga mahsulot sotib olish so'rasa, demak, unga sizni mahsulotingiz emas, pulingiz kerak. O'sha rahmatullarga siz aytgan gap. Demak, pul kerak-da, unga aylantirishga pul yo'q. Mashnaqa. Так, dalsh yuramiz. Endi любой narsani har qanday faoliyatni rejasi bo'lish kerak-da. Reja strategiya. Chunki biz sotish reja qilganimizda rosa reja qilib strategiyalarni chizib tashlaymiz-da. Tuday, suday qilib voronkayu, prodajani, segmentatsiyayu, targetu, hamma narsani qilib tashlaymiz-da. O'rganib chiqamiz mijozni. Endi butta ham, nasiyada ham strategiya reja kerak, obязательно. Berishdan oldindar. Nima strategiya qilasiz? Biz hozir bitta misolini ko'rib ketamiz. Demak, strategiya qat'iy qoidalar bo'lish kerak sizda. Bunga misol nima? Buni sizga konkurent belgilash kerak emas. Bizda hozirda nima bo'yaptiki? Nima qotdi ekan konkurent? Mamlakatga berayotgan ekan. Masalan, Muhammad Rasulov ham mamlakatga berayotdilar. 50% rasrochka qilib tashlayotdilar. 3 oyda bersang mayli deyotdilar, masalan. Bo'ldi. Demak, bu rahmatlilarga ham shu majburiy yo'q qoladi. Unaqa bo'lish kerak emas. Hammaning o'zini strategiyasi bo'lish kerak edi. Shu patam ushta ularning оборотlari 3 million dollar, sizniki 1 million. Uji to'g'ri kelmaydi strategiya. Tushunasizmi? Misol uchun, ularda 3 millionga 30% dan ko'p men bermayman deb qolsalar, a sizni 1 millioningizga to'g'ri kelib qoladi-da. Siz butun pulingizni uji resursga berib qo'yasiz. Ularning strategiyalarida yursangiz, a ular risk menejmentlarni qilib oldilar. 30% chiqib to'xtatadilar, strategiyalari bor. Bo'ldi. Uji siz uxlashingizga ko'proq beryapsiz, avla qolaveradilar. Потому что agar ikkita mashinnik sizga yo'lga kelgan bo'lsa 30%dan pul yeydi-da, ulardan 1 million sizdan butun 1 millioningizni yeb qo'yadi. Da, ularda 2 million qolib, dalsh bosuradilar. Erinikdan 1 millionni qoplab oladilar. Siz yo'qsiz-ku chunki. Tushunasizmi? Mana shunaqa joy. Da. Shunga ko'chirish yaxshi emas strategiya. Demak, pul oqimlarini nazorati prinsipini qoplash uchun
Nima strategiya qiladi? Savdo hajmini 30 dan ko'piga bermayman nasiya degan strategiya qilib qo'yishi kerak o'ziga. Bu vilka, bu qanaqadir barier, qanaqadir limitda o'rnatasiz. Tamam, o'zingizga o'zingiz. Uni hech kimdan ko'chirmaysiz. Может быть, процентini ko'chirishingiz mumkin. Lekin summasini ko'chirmaysiz. Bu pul oqimini nazorati uchun kerak, chunki haligi minus bor edi-yu, butun pulingiz ko'chaga o'tib qolmasligi uchun bu kerak. Shunda sizni qanaqadir moment chiqib to'xtaydi. Bu strategiyani hamma biladi, bitta menejer yoki sotuv menejeriga buni aytib qo'yasiz, bo'ldi, nazorat qilib o'tiradi. Nazorat qilgan to'xtaydi. Ey, narsaga bera olmaymiz, sizga chiqsin uje bu qoidan biz uchun sizga chiqsin. Ey, nega bermayapti debdi, telefon qildi, u hojaga chiqdilar. Nimaga bermayapsizlar desiz, siz aytgan strategiya tugadi 30% limit, dalcha bera olmaymiz deysiz uje sotuv menejer. Ha, deysiz. Ko'rasizmi? Chunki o'z ishlab chiqqan bu programmada uje. No, zato siz himoyalanasiz. I o'sha joyda sizga signal keladi, может istisno qilasiz yoki qilmaysiz. O'zingiz qarshi yurmaysiz i tak dalay. Kreditni istoriya uje bitta mijozga qaraysiz. Uje qanaqadir katta tushishdan sizni saqlaydi. Endi dalshi, mana strategiya pul oqimini nazoratga kerak, keyin diversifikatsiya kerak. Diversifikatsiya bilasizlar, bitta hamma tuxumlarni bitta savatga solmagan deydi. Shunga bitta mijozga 5% dan ko'p bermaymiz degan strategiya. Masalan, abarotimni 5% dan, bir oylik abarotim 5% dan ko'pini bitta mijozga bermaymiz degan strategiya qilib olasiz. Ato bitta mijoz bu misol uchun yomon niyatli mijoz bo'lsa, men 5%lik obshiy strategiyada 20% olib ketib qolsa, undan ko'ra 5% ga tushganingiz osonroqda, yana bitta sizga vilka bo'ladi. Bu diversifikatsiya. No, bunga yana misolni keltirsa bo'ladi, spetsifik har bir biznes yo'nalishiga qarab, xususiyatiga qarab. Bu prosta men misol keltiraman. Endi sizlar bilib olishingiz kerak bo'lgan narsa, pul oqimlar nazoratiga ta'sir etadigan strategiya qilishingiz kerak abizatni. Bunga misol mana shu 30% diversifikatsiya bo'lish kerak. Demak, ko'proq odamga kam-kamdan. Chin bitta odamni ketdan keyin qo'la yurganingizdan ko'radi, hamma molingizga o'tib qolgandan keyin. U mana bu narsa qanaqa bo'ladiki, bitta mijozga 3-4 martada mol olsa ham 5% da to'xtash kerak-da bu. Bu bitta kelganda 5% olib ketmasin. Допустим, siz qo'pol qilayotganda 100 ming dollar оборот qilasiz bir oyda. 5 ming dollardan ko'p bitta odamga bermaymiz bitta do'konga. U 5 martada 1000 dan kelsa bo'l, to'xtaydi, 6-chi martada ola olmaydi u. Uje birinchini yopgin deyiladi. Uje u biladiki, ha, bular demak hisob-kitob bor, boshqa degan ma'no kelib chiqadi. Keyin dalshi. Foydalilik prinsipi bo'lish kerak, obizatni nasiyani nima qilasiz, chunki foyda bo'lish uchun, ko'proq оборот qilish uchun. Obizatni ustamani belgilash kerak, qancha ustama qilasiz. Bu endi protsentda yozganman. Protsentni o'sha joiz nojoizga qaramanglar. Masalan, uchun ustiga qo'yish mumkin-da nasiyada. Mana mamma gul 10 so'm bo'lsa, nasiyaga 12 so'm. No, siz buni qilganingizdan keyin qandaydir bir foyda olishingiz kerak-da bundan. Chunki pulni o'zi ham qanaqadir qiymat turadi-da, undan ko'ra uni siz aylantirsangiz sizga ko'proq foyda beradi u pul. Bir xil payt naqdga sotishdan afzalroq-da. A qo'pol qilib qanaqa qilib pulni narxini bilib olmoqchi bo'lsangiz, inflyatsiyadan olsangiz bo'ladi, bir yillik bank foizlaridan olsangiz bo'ladi. Hali indikator sifatida-da. Masalan, hozir banklar nech pul 25% dan 30% gacha kredit beryaptimi? Demak, sizni qo'lingizda 1 million pul 30% yilliga taxminan u ishlaydigan pulda. No, o'shani hisoblaysiz kuniga. 365 ga bo'lib olasiz-da. Demak, bu sizga qanchada qaytarib beradi? 3 oyda. 3 oyi demak 7% dan kam agar sizga bu naf keltirsa, marjada ham u dasvidaniya unaqa aloqaga-da, unaqa munosabatga, unaqa dogorga xayr deyish kerak. Chunki u puliz оборотный pul u katta resursda. Resurslar bilamiz-u. Ideya, mehnat, sarmoya. Bu sarmoya ham siz biznesingiz bitta oyog'ida, stolini bitta oyog'i. Ну да. Максимум оша пулдан нақта нәрсәгә булады? Максимум нақт булады дигән адам 3% бедәбез асосан катар ял кыра дигән үтәпте, да? Да, да, да. 15% сугырта дә яй бедә булыш мөмкин ишанчта. Хәтта оптым да оке. Мисал өчен 1 2 3 максимум 4% уйнады. Доктор ана кыра дигән булды. 5% да үз файда булады. Мисал өчен уны нақт биреп турып 2% bo'lsa, o'sha nesiyaga olgan odam bizni sotadi, masalan, o'sha qo'ygan 5% foydangizga qoladi. Shunday. Agar 15%
Endi men nima demoqchimanki, foydalilik prinsipiga bo'ysinsin-da u nasiya. Siz anu naqd kimdan tenga berib yormang. Bu 15% kak misolda, может 1% qilasiz. U 15% nimaga bog'liq? Muddatga bog'liq. Qancha muddat ko'p bo'lsa, oxiri hali kelishganimizda 30% ga taqalsin-da agar yilga nasiya bo'lsa. Atak kama yursin. Bir kunga bo'lsa, siz aytgandek, kamroq 0.5% bo'lishi mumkin. No, aytmoqchimanki, 30% dan o'tib ketmasin-da yilga undan ko'ra sotmaganingiz yaxshi-da u narsani. U sizga ko'proq sizda pul turgan foyda, aylangan foydada u pul. Kak investitsiya. Chunki biznesda doim pul tanqischilik-ku. Yo, pul turish aytmayman. Pul sizda ishlagani yaxshi. Tushunasiz? Siz o'zingizga ishlagani yaxshi. Chem o'ta turgandan ko'ra. A o'ta turishini pul uni qiymati foydaliligini ta'minlaydigan. Shuto men mamuncha ustamadan kamga bermayman mamuncha muddatga deb qo'yasiz shunda. Bu sizga qanaqadir himoya beradi-da bu. Lekin sizning gapingiz to'g'ri. Prosta rinok shunaqa bo'lib qolganda. Endi mablag' qaytarilishi prinsipiga bo'ysunish kerak bu strategiya. Faqatgina yozma bitta masalada deysiz, strategiya qilib chiqasiz-da i 20% dan kam bo'lmagan predoplata bersin, turib olasiz. Oldindan ber 20% degan strategiya. Endi siz to'g'ri aytasiz, nasiyachilik qochib ketadi. Buni asta-sekinlik bilan qilasiz-da. Hammasini bittada emas, может men buni oldin birdan boshlaysizmi bilmayman-da, sekin gaykalarni burasiz. Mahsulot sizga o'rgatib. Misol uchun, men yozma bitimni ham kelishdi-ku, shu mana u yuristim urishyapti, tuda-suda deb borasiz-da. Men bitta ham predoplatani misol uchun 5% dan boshlaysiz. Ukam azgina bo'lsa ham to'lab qo'y boshiga, men bitga nimadir deysiz-da, o'zi nimadir sabablaringiz ko'p pul kerak bo'lgan. Shularni sekin-sekin bilan 20%, 50% ga chiqarib olasiz. Spetsifikasiga qarab. Cho'nchiga qarab, abarotiga qarab. Endi boshlagan bo'lsa, uni yumshatib berasiz. Endi boshlaganga faqat yozma qilasiz birinchi boshlada, ma'lumotlarni olib tashlaysiz, misol strategiyalar. I tak dalay. Dalcha. Nu mana shunaqa strategiya obязательно bo'lishi kerak, любой anaqa reja. Так. Endi bu yerda qarz portfelini boshqarishda agar sizda 20% dan ko'p оборотingiz nasiya savdosi bo'lsa, уже bitta menejer tayinlashingiz kerak. Qarz menejerimi yoki qandaydir bir boshqaruvchi bo'lish kerak-da buni. Chunki u 20% оборотingiz katta pul-da u. Katta narsa-da. Uni bitta odam qarab turish kerak. A bizda nima qilinadi? Ko'pincha o'zimiz qaraymiz unga. Biz qarz menejerlarimizda hammamiz quvla-quvla yugur-yugur telefon, asab buzadigan ish-da bu. Qachon berasan, qanisan, nima qilding? Mana ko'pincha o'zimiz qilamiz-a bu ishlarni. Bu bunaqa operativkadan chiqmaganmiz hali. Chunki nimaga bu ishni qilamiz? Chunki anu bergan u tog'asi, jiyanni tog'asi bizni tanitdi. Tog'ani uramiz, jiyanni urib yuraveramiz telefonda. Vechni qalay, qattasan, qul, kimdirlar qulash bilan o'tib ketadi-da, ana vaqtimiz. Qo'pol qaytgan. O'shanga bunga bitta ega kerak, ega. Shtatda bitta ochamiz-da. Bu pulini 100% oqlaydigan odam. Nech pul oylik bersangiz oqlaydi. Pul KPI'ni qilib qo'ysangiz, u вообще zo'r bo'ladi. Mashinaqa. I demak bu odamni tayinlashimiz shart agar 20% dan ko'p оборотimiz nasiya bo'lsa. I u odam ili o'zimiz qarzlarni 10 dan 90 kungacha bo'lib chiqish kerak. Masalan, Fazlaga ham 10 kun bo'ldi qarz olganlarga, Anvar aka 60 kun bo'ldi. Mashki bo'lib chiqishimiz kerak. Hozir tablitsada ko'ramiz. Buni nazoratida. A 90 kun nima chegaraladim? 90 kun уже debitorkaga o'tadi, bilasizmi? Уже buxgalteriya balansida debitorkaga o'tadi. Uni уже siz majbursiz xat hujjat tayinlashga. Agar xat hujjat bo'l qilingan bo'lsa boshda. Потому что уже muammoli qarzdorga o'tadi-da u 90 kundan keyin. U bu narsa 90 kundan bekorga o'ylanmaganda, bu ham psixologiyadan kelib chiqqan. 3 oydan keyin odam unutuvchi o'z bir kunda 3 oydan keyin qachon edi, nima edi, nima olgandim, qatta edi. Kim edingiz o'zsiz? Degan savollar bo'ladi-da. Shunga bu 90 kunni ham o'sha qonundan olingan, bu normal muddat. No bir xil joylarda 60 kun qilinadi. Etakdali. Keyin summa bo'yicha ajratib olish kerak. Katta summalarni, kichkina summalarni bo'lib olish kerak. Uni boshqarishga ta'sir o'tkazishga oson. Endi osonroq bo'lish uchun mana tablitsada tushunish osonroq. Mana misol uchun mana bo'lingan 600 millionlik qarzdoringiz bor. 10 kungacha 40 ta dona 340 millionlik qarzdor bor. 30 kundan oshgani 12 ta etakdali. 90 kundan ko'plari MIP sudga berilgan 2 ta dona. No kattaroq bo'ladi, demin qilaman.
mashinaqa dinamikani siz ko'rishingiz kerak, как biznes egasi, как boshqaruvchi, buni mana shu qo'lingizda bo'lish kerak bu narsa. И buni siz ko'rib yurishingiz kerak, bu dinamika siz ko'z oldingizda bo'lsa, keyin strategiyalarni to'g'rilashda, sotishda foyda beradi. Bu yerda informatsiya bor sizga. Bu qanaqadir bir isitmasi yo, davleniyani biznes o'lchashi bitta indikatorda, qondagi bitta element o'lchaydi-yu. Shunga o'xshagan anaqa. Agar Mamutga mana hozir bizda endi berganlarimiz ko'p ekan, misolda 40 ta. Bu normal holat. Endi yaqinda berganmiz 80 ga qaytarishyapti. 30 kunga o'tgani ko'p emas, misolchi mana. Keyin undan keyin 60 ga o'tgani undan ham ko'p emas. Normalni ketyapti, endi bittikdasi bor. I ko'pincha mana 90 kundan o'tgani ko'p bo'ladi. I kam bo'ladi-yu, summasi katta bo'ladi. Kattaroq summalarga qarzdorroq qoladi katta bilsangiz. Kichkina summa olganlar mana 40 tasi 340 millionlik bo'lsa, deydi 7-8 milliondan olibdi-da ular. 7-8 millionlik mol olgan normalni o'rtacha hisobda. Ammo mana ikkitasi 70 milliondan olgan, qarang 10 barobar ko'p. Bu yerda mana Antepada o'rgangan strategiyalarimiz, ko'rgan strategiyalarimizni qo'llasak, mana muammolardan qochamiz. Asosan biz mana ikkitadan qochishda maqsadimiz. Muammolardan kelishib olamiz, bo'lmaydi. Mana mashinga yetib kelmaslik, mana mana shu 70 millionga yetkazmaslikdi. Bu qarang MIPga ketyapti ur. MIPga ketadigan MIP ham sizga mana sizga pulingizni olib bermaydi ular. Ну, барака табе. Уларда яна бошқа муаммо бор, делас кўп жуда, чунки бир-бирига қарз кўп-да. Сиз спискингиз тегида туради, хат ҳужжатингиз. Энди сиз келгунча юли бор. Да. Бор-бор-борда. Ўшанга мана или ўзимиз қилишимиз керак, или мана менеджер ёлиб, мана буни кўриб туришимиз керак. Бу қаранг, ҳар 10 кунлик нарса-да бу. Ҳар 10 кунда мана ўзгарат. Har 10 kun kamida buni ko'rib turishimiz kerak. Qancha o'z qarzdorimiz bor? 1. Qanchasi qaysi muddatda? Mashallah. Bu bo'yicha qanaqa savollar bor? Sal og'riqliroq tema, конечно. Mamsum. Shartnoma qilmagan bo'lsangiz ham bo'ladi, lekin men menejer qiynaladi, og'zakida. Siz aytasizki, mana ma'minga men Muzaffar aka degan odam, ma'mincha 50 million qarz desangiz, u ishlayveradi. Maqsadgan nomlarni qo'yman deb aytaveradi, uni hech kim damin olgin demaydi. No, hujjat bo'lsa unga onsoroq, jo bo'lmasa nimadir tayanadi bir bloknotga o'xshab, bloknot qilib ishlatadi, jo bo'lmasa shartnomani. Tepasiga yozadi, ta men bugun telefon qildim deb. CRM qilib ishlatadi. Ну, какой-то худжат, да, расписка. А так, вот шартнома бо'lsa yaxshi. Yo'q, shartnoma va kafil hammasi bitta qog'oz berib. U ham bo'ladi, orqa oldi qilib qo'ysa. Endi buni bitta yuristga berilsa bu ikki kerak ikki narsa bu. Tekstini qilish. Siz spesifikasiz aytasiz. Ya'ni strategiyada agar mayda mollar bo'lsa, bo'ladi, kundalik 500 ming, 600 ming. Uni mo'jiz nazorat qilishni yana bo'lasiz-da o'zingizdan. Sizning muammolaringiz mana katta qarzlar-da. Hatta maqsadga ham qarab otiladi, bu kichkina primer qilib qo'yib tilibdi, nol qo'shish kerak deyotdilar. Endi primer-da bu maqsadga. Shanga shu. Dal shuramiz. Ana, так, biz hammamiz Varonka prodaj bilamiz, boshida gaplashdik-ku. I Varonka dolgov ham bor, qarz Varonkasi. U xuddi prodaj Varonkaga o'xshab ishlaydi. Bu tanzgina psixologiyada, chunki prodaj ham psixologiya-ku. Mana Varonka prodaj hammamiz bilamiz, внимание, интерес, желание, действие. Inglishchasi awareness, interest, decision va action. Birinchi biz nima eslatamiz, tovarimiz bor deb Varonkada. Keyin interest qiziqadi, qiziq уже qiziq, bu ham leadlar, mana bu уже qiziqqan leadlar va уже xohlovchilar. Va keyin sotib oladi, sotib уже bu yerda. Endi qarzda ham xuddi shunaqa ishlaydi. Qanaqa ishlaydi? Birinchisi reklama, bu esga solish doimiy. Haligi menejeringiz eski hisob turib. Mana mashhitda katta narsa hal bo'ladi mas ish solish. Chunki mana reklamada ham katta narsa hal bo'ladi-yu sotuvda. To'g'rimi? Bu yerda ham mana mashhitda katta narsa hal bo'ladi. Nimaga? Elementarni yaxshi niyatli odam izdan chiqib qoladi sizga qarzlik. Siz unga kech eslatganingiz bilan uni nito ahvolga ham tushirasiz-da. Chunki u rejasida bo'lmaydi, yaxshi niyatda ham. Rejasida ham bo'lmaydi-da. Voy dedi, kechagina bittasiga 10 ming dollar berib yubordim-a dedi.
başı kiremez odam idi dedi. Bundan sonra rahmetli siz gibi verir mi dedi. Şimdi onun 10 bin dolar buradan gelin. Çınmaz mı? Bu narsa bizden ayıbımız okuyordu. Çınmaz mı? Bu bizden ayıbımız okuyordu. Çünkü bana prodajdaki reklama hudu şunlarımın tesli. Eski çalış. Hali gitti mi onu menedjer 1000 dolarımı 500 dolar aile oluyor. Maçta ozdu, ozun aylığını aklak oluyor. Prost esletip duruşunu ozdu, maçta 70% risk aldın oluyor. Sizge onu pas gibi ötük etişini, karz doğru, krasni zonu gönlüyor oluyor. Kengisi. Kengisi, bunge esletkeniz bir, endi u, tude sude deyişi mümkünü, kaçan idi, nemeydi, tohtap durayın, şaşmap durayın deydi. İkincisi, onu cevabgarlıkı çakırasın. Bu cevabgarlıkı hat hüccet çakır veren. Anvar aka anaqalar aytdi-yu, Muzaffar aka deydi, to'xta qaysi Muzaffar aka nima edi, qachon edi deydi, og'zaki bo'lsa. A javobgarlikka tortadi xat hujjat yoki garov yoki predoplata nima javobgarlik tortadigan narsa. Mana bu yerda ham interesda reklama sadirjaniyasi siz yetkazib berishingiz-ku asosiy narsa. A bu yerda o'sha javobgarlik bo'ldi, tan oladi va to'g'ri. Mana mashhitda mashhitlik bilan nima shunday atsevitsa qiladi. Mam klientdan atsevitsa qiladi-yu. Molingiz kerak emas bo'lgan odamlarga ham reklama qilib qo'ygansiz, kerak bo'lganga interes ikkiga bo'linadi. Interes ni interesga bo'linadi. Demak, Mahmudda ni interes aligi to'lash niyati yo'qligi mashtatsiyatsiya bo'ladi i bu tez bo'ladi-da. Sizga anu menejer aytadiki, "Oy, mamni spiskga uje uxlagan spiskga" dedi. Tushunasizmi? Siz dedi plan B'ni qo'llang dedi. Sizda plan B bor-ku, hali qo'pal qaytganda. Qandaydir knopkangiz bor yoki boshqa ili undan oldi berdi-da, siz uni haqqi bor joy bo'lishi mumkin. Muhammad ishongansiz nimadirga edi. O'shani mashhitni qo'llaysiz. A biz hozir nima qilamiz? Uni plan B'ni qo'llaymiz. Oxirida. Oxirida u kech bo'ladi. U hamma yonni taraddudini qilib qo'ygan bo'ladi. Vot. Demak, mana bu eski shoglish 70% risk kamaytiradi. Keyin javobgarlik yuzaga keladi. Bo'ldi, men tan oldim, to'pa to'g'ri, men shuni berishim kerak deb kundalik yumushiga aylantiradi. Javobgarlikka aylantiradi sizga qarz berishni. Programmasiga soladi. Ammo bitta programma esolmaydi eslatmaganingizda. U yuraveradi, o'zining hayotida yashab yuraveradi. 90 kun o'tib ketsa ham yengillik bo'ladi unga qarz olganini aytsangiz. Voy deydi, ana kuni 50 ta bolgarka olib ketuvding-ku deydi, qo'pol qaytgan. Izda yo'q, sotib olgan pulni yeb olgan i tak dalida. Keyingisi javobgarlik, bu yerda uje mana shu yomon niyatdagilar filtr bo'ladi. Keyin jilani, uje to'lashga xohish imkoniyati paydo bo'lishini bu yoqqa kompressiya qilamiz. Demak, xohish bor bo'ldi, reja, xohish bu rejada bo'ldi. 4 kundan keyin pul keladi. U mana molni sotaman-da, uni molidan 20% ni bu yoqqa yopaman, 10 ming dollar, 2 ming ni yopaman deb rejama xohish qiladi. I imkoniyat paydo bo'ladi shu payt, imkoniyatni reja qiladi. Qarang, eslatmaganimizda bu yoqqa kelmasdik-da. Imkoniyat sazdavat qilmasdik. A, hozir kunda boshiga bitta urib qarzdormi, boshqami, bittada pul olish qiyin bu odamdan. Mana shunday etaplan o'tishimiz kerak. Xuddi varonka prodajga o'xshab. Oxirgisi to'lovda, to'lovga olib kelamiz, sekin varonka qilib. Mashinaqa solishtirish. Bu bo'yicha qanaqa savollar yo, takliflar yo, praktikadan keyslar bor. Doniyaring. Ano kitlarni vumirayishi video bo'ladi-yu, Doniyor aka siz o'shani bir turasiz. Qizil kitobga kiritilgansiz, aka. Baraka toping. Завод прямо вот здесь, да, в Ульяновском.
o'sha payt turganimiz hisobga o'sha boshlab o'tgan 5-10 testda keyin dars vaqtida uzildi, bir oy uzildi. O'sha xolos kelgan bo'lib turganmiz. Ya'ni yana yaqin bo'lganmizda. Unda nechiga naqadar qo'yilmaydi. Xolos qancha vaqt, qancha summa berishi aniq yo'q. No bu istisnoda endi. Bu endi istisnoda istisno, chunki VIP klientlarda bular. A tak bu общий massaga buni qo'llash kerak. 2%. Ha. 2% deganda nima qilib kiradi unga? Da. Bu keyingisi 5% bo'lsa, keyingisi 10%, keyingisi 20%, 40% nazarlashtiradi taxminan. Zo'r. Demak, buni boshqarganda, qarzni boshqarganda sotuv varonkasini xunda ko'chirib ishlatishimiz kerak ekan. Xuddi shunaqa. Так, дальше endi o'sha sekin ana qilamiz, xulosa qilamiz. Asosan qarz do'stlikni buzadi degan anaqada masala. Xo'ch potirat drugo daimo zaymo dedi-yu. O'shanga o'xshagan narsa, u yerda do'stlik haqida gap bo'lmaydi, qarzdorlik orasida, ikkita qarzdor orasida do'stingni yo'qotmoqchi bo'lsang, unga qarz bergin dedi. Atak mayda chuda qarz bersa bo'ladi, tam вообще jonga tegin qarz do'st bo'lsa bu formula ishlatsa bo'ladi. $500 berseniz yo'q ko'rmaysiz. Ko'rgisi kelmayotgan odam. Goodbye friends bo'ladi. Endi bu yerda psixologik tomoni, do'st bilan ishlash, вообще yaqin bilan ishlash psixologik tarafi nimada? Do'st bilan biznes qilish, oldi berdi qarzda. Vaqt masalasida. Bir do'st birinchi do'st qarz berayotgan do'stimku vaqtida beradi, cho'zmaydi deb beradi. A qarz otgan do'st nima deydi? Do'stimku kutadi, cho'zsam bo'ladi deydi. O'z tarafidan, to'g'rimi? Uje fikrlar bir-biriga tushmayapti-da. Keyingisi talab qilishdi. Qanday qilib so'rayman deydi do'st. Uje kelib qolgan qanday xijolatchilik tuzasida. A bu qarzdor do'st indamayapti-ku, shunchaki so'radi, eslatib qo'ydi-da deb qo'yadi. Agar so'rasa ham. Mamundan o'tib, atak indamayapti-ku, normalni hammasi chotki, endi pul ko'pmini normalni deb qo'yadi. Foydasi yo'q. Bular uchrashadigan tochkasi yo'q, ko'ryapsizmi? Uchrashadigan tochkasi janjal, agar bular uchrashmoqchi bo'lsa, janjal o'sha uchrashishadi. I haq masalasida do'stimku haqqimni yemaydi deydi. Qarz bergan do'st. A qarzdor do'st, do'stimku nima qildi endi? Maniks anks bormi deydi. Tushunasizmi? Ko'ras, xafa bo'ladi, xijolatchilik tudasida. I bu narsalarning hammasini yechimi janjal, mana shu 3ta masala. Hammasini yechimi janjal, chunki bu toqa qarayotgan bo'lsa, bu boq qarayotdi. A bu endi nasiya uchun kerakli hujjatlar. Spiskas. Yashash joyidan ma'lumotnoma, diplom, pasport nusxasi, 4ga 5 rasm, 8 ta. Pasportga 4 ta so'raydi. Hayr. Yo, to'xtab turing, ota-ona roziligi bor bitta hali. Duo olib kelish kerak. Uylanganlik haqida ma'lumotnoma, uylangan bo'lish shart ekan. Uy joy 10 yil staji bo'lsin ish joyidan. Spravka 86 forma. I shunda ham 5000 so'm ko'pi bilan strategiya bo'yicha berishar ekan nasiyaga. Ito 5000 shunga ham. O'shanga endi qaraylik, bu yerda yana bitta narsa, do'stlar bilan ishlash, bor do'stlar bilan, ikkinchi masala bor bu yerda, mijozlar bilan do'stlashmaslik. Chunki networking qiling, lekin biznes networking. Agar do'stlashsangiz ham, do'stlikni alohida chegarasini chizib olsangiz do'stlashing. Bo'lmasa mamna qolib qoladi masala. Birinchi masala bor do'stlaringiz bilan biznes qilish. Ikkinchi masala mijozlar bilan do'stlashish. Bizda endi mijozlar bilan do'stlashiladi-da endi. Networking qilinadi, do'stlashiladi. Endi o'tta onsonroq ajratsa bo'ladi. Chunki yaqinda tanishdingiz. Qadrdan do'stdan ko'ra anaqaroq. Lekin bu ham do'stlashib olsangiz keyin nizoga olib keladi-da. Mashinaqa. Endi men o'zim qanaq qarayman bunga. Men agar do'stlar bilan biznes qiladigan bo'lsam, qo'pol qilayotganda o'sha mablag'i janazasini o'qib qo'yaman bugunning o'zida. Potom o'zimga onsonroq-da ertaga. Tushunasizmi? Bo'ldi, всё, до свидания, bo'ldi, всё. Foydalansa foydalansin, qaytarsa qaytardi bo'ldi. Lekin u niyatim unga yetmayman, конечно. Bo'lmaydi. Shunga do'stlikda shunaqa qarash kerak. Dars yuramiz, savollar bo'lmasa. Endi nimalar bilib oldik? Xulosa qilamiz qisqacha ruxsatingizlar bilan. Nasiya strategiyasi obязательно bo'lishi kerak.
ana anta strategiya chiqdi-yu 5000 beramiz 086 formuladan keyin ham u strategiya. Mana shunaqa strategiya bo'lish kerak. Qisqacha 2 3 ta parametrli, agar bitta parametrli bo'lsa ham strategiya u. 30% obrotimdan bermayman degan ham strategiya ham. I buni hamma xodimlar bilish kerak. Savdo bilan shug'ullanadigan. Muddat belgilash obligatorni, chunki pul bo'lgandan keyin muddatni yaxshi ko'radi. Yozma bitim tuzish iloji borchi. I garov olish, qanaqadir garov bo'lsin. Kafil tayinlash, kim kafil, o'shaga kim bunga mas'ul. I sotuv varonkasi metodidan foydalanish qarz undirishda. I mijozlarni friend zonaga kiritmaslik. Mana shunaqa ma'lumotlar. Qanaqa savollar bo'lsa, qanaqa bo'lsa muhokama qilamiz. Prezentatsiyasini tashib beramiz. Gruppaga tashib beramiz. Rahmat, baraka topinglar. Qarzlar qaytsin. Shunaqa hamma qarzlar qaytsin. O'sha realizatsiya puli nolga aylansin hammasi. Qarz iloji borcha qarzda mana shunaqa munosabatlarni qilib, bunda ham baraka bor narsa savdosida, lekin bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Hali yetdik-ku o'g'riga sharoit yaratsa, butta u biron haq yeyilishga siz ham sababchi bo'lib qolasiz-da, muddat bekor belgilanmayapti-da. Men sizdan 10 kunga kelishdim, 11-chi kun men sizga ta'ziq o'tkazsam, haqingizni yeyotgan bo'laman-da. Pulingizni qaytaraman, gap yo'q men 15-chi kun. 5 kun haqingizni yegan bo'laman. Haqimni yeyishga siz sababchi bo'lasiz, nazorat qilmasdan. Qarz berdingizmi, sizda mas'uliyat paydo bo'ldi uni nazorat qilish. U уже siz ikkinchi etapga o'tdingiz. Savdan o'ziga kirishingiz to'g'ri, zo'r. Endi qarzga ham kirishingiz kerak, xuddi savdodagi strategiya. Sizda agar jang bo'lsa, bu oldi flangingiz bordi, endi bir chap taraf flang paydo bo'ldi-da, nasiyada. A uni boshqarmasangiz, u flang jang qila olmay qoladi-da. Uni strategiyasi bo'lish kerak, alohida rejasi, alohida sarkarda boshlig'i bo'lish kerak u flang obizatni. I unga siz podpitka berib turishingiz kerak. İdeya bilan. O'shanga mana shu narsada muvaffaqiyat tilayman bizneslarda. Nasiya ham ko'payaversin, savdolar ham ko'payaversin, qarzlar kamroq bo'lsin. Rahmat. Mana bitta ali qisqacha bir e'lon qildim. Assalomu alaykum, akalar, yana bir bor. Hammanglarni ko'rganimdan juda xursandman. Hosil akamga yetuvdim. Iloji bo'lsa shu 5 minut bir e'lonimiz bor edi. Bu narsani balki o'sha ko'pchilik eshitgandir. Xudo xolasa 14-chi maydan biz o'zimizni bir oylik qadriyatlarga asoslangan biznes boshqaruv kursini boshlamoqchimiz. Men o'zim ko'p yillar davomida Yaponiyada yashadim. Yaponiyada yashab o'qib yurgan paytimizda Vasiyada o'qiganman men. Yaponiyaning menejment sistemasini o'rganganmiz, ya'ni Kaizen sistemasini. Bu kursimizga o'sha Kaizen sistemasini ham qo'ydik. Undan tashqari men o'zim Amerikada o'qiganda MBA, ya'ni biznes boshqaruv faoliyatini sohasida o'qiganmiz. Undan keyin men 7 yil davomida Saudi Arabistonda yashadim, Islom taraqqiyot bankida ishlab, ya'ni Islom moliyasini o'rgandik. Islom moliyasidan ham avval O'zbekistonda men Procter & Gamble Distributors kompaniyasida HR sohasida ishladim. Undan keyin Saudiyaga borganda 2 yil Islom taraqqiyot bankida menejerlarni, direktorlarni ishga olish bo'yicha mas'ul edim HR bo'limida. Hozir o'sha olingan bir 20 yilga yaqin bo'lgan tajribani qo'yib, shu qadriyatlarga asoslangan biznes boshqaruv kursini tashkil qildik. Xudo xolasa 8 ta moduldan iborat bo'ladi. Bu kursimizda ya'ni qadriyatlar deganda, ya'ni islomiy qadriyatlar biznes boshqaruvda zamonaviy ilm bilan misol uchun Amerikada, Yaponiyada o'rgangan ilmlarimiz bilan Islomda berilgan tavsiyalarni uyg'unlashtirishga harakat qildik. Ya'ni Qur'on va hadisda biznes boshqaruv bo'yicha, liderlik bo'yicha, xodimlarni boshqaruv bo'yicha qanaqa tavsiyalar olishimiz mumkin va uni biz ya'ni zamonaviy ilm bilan qanaqa qilib bog'lash mumkin degan masalani ko'tarib, iloji boricha shuni uyg'unlashtirishga harakat qildik. Bu yerda 8 ta moduldan iborat. Birinchi modulimiz HR tizimini yo'lga qo'yish. Hozir O'zbekistonda juda ham dolzarb bo'lgan masala bu. Ya'ni ko'p kompaniyalarda ish bor, faoliyat bor, lekin xodimlar bilan ishlash bo'limi yo'q. Ya'ni xodimlar bilan ishlash deganda odamlar faqatgina ilgarigi sovet davrida delo presosman tushunib qolishgan, ya'ni administrativni hali ariza yoz, bo'shat, ariza yozib bo'shat degan narsani bilishadi. Lekin HR ning vazifasi juda muhim kompaniyaning rivoji uchun. Bu yerda
HR'da misol uchun umuman sizning kompaniyangizga nechta inson kerak, nechta xodim kerak, ularning qobiliyati qanaqa bo'lishi kerak va ishga olish jarayoni qanaqa bo'ladi? Ishga saralash jarayoni. Ishga kelgandan keyin mana statistika bo'yicha shuni ko'rsatadiki, kelgan odamlarning 5%ga yaqini bir kundan keyin ketib qolar ekan ishxonadan. Siz shuncha pul sarfladingiz, shuncha harakat qildingiz, odam topdingiz, oldingiz ishga, azginadan keyin u ketib qolsa, bu ham sizga boshqatdan protsessni boshlashingizga bir sabab bo'ladi, bu ham sizga qo'shimcha xarajat bo'ladi. Ya'ni HR'ni muhimligiga to'g'ri insonni topish, to'g'ri odamni olish, olgandan keyin uni adaptatsiyasi, to'g'ri KPI qo'yish kompaniyada. KPI bo'yicha ham bitta kurs qilmoqchimiz. Bu kursda ichida o'sha ya'ni HR ichida KPI tizimini yaratish ham bor. Ya'ni siz maqsadlarga erishish uchun sizni xodimlaringizga qanaqa KPI qo'yish kerak. O'sha narsani qo'yganmiz. Ya'ni xodimlarning motivatsiyasini oshirish, ichki tizim standartli bo'lishi hammasi bu kursda, ya'ni birinchi 2 kun davomida o'tiladi. Keyin Islom moliyasini ham qo'shdik. Endi biz o'zimiz tajribamizdan kelib chiqqan holatda Islom taraqqiyot bankida HR bo'limida ishladim, undan keyin investitsiya bo'limida ishladim. Ya'ni Islom banklarini ochish va katta kompaniyalarga sherikchilikda investitsiya kirgizish. Bu nimaga? Misol asosiy murabaha, ijara, musharaka, ya'ni produktlarni o'tamiz. Undan tashqari bitta shariy savollarga javob olish uchun Muhammad Ayubxon domlani ham taklif qilganmiz. Undan keyin yana bitta modullarimiz bu biznesda baraka omillar, ya'ni halol tijorat qilish uchun Qur'on va hadisda qanaqa tavsiyalar berilgan. Bu bo'yicha bizani bitta kitobimiz ham chiqdi yaqinda. O'sha asosida bu modulni ham kirgizdik. Keyin muvaffaqiyatli sherikchilik, ya'ni İslomda berilgan tavsiyalar qanaqa sherikchilik qilish uchun hozir O'zbekistonda ham sherikchilikda qilinayotgan bizneslar ko'p, lekin shu masalada chiqayotgan nizolar ham, kelishmovchiliklar ham ko'p. Bu narsani oldini olish uchun qanaqa qilib sherikchilik shartnomasi tuzish kerak, nima shartlarga rioya qilish kerak, o'sha narsa ham o'tiladi. Bu yerda tayyor shablon nima ham beriladi, ya'ni instrument beriladi. Qadriyatlarga asoslangan liderlikni ham qo'ydik. Ya'ni xodimlarni boshqarishda, kompaniyani boshqarishda islomda qanaqa tavsiyalar berilgan? Nafaqat islomiy, balki zamonaviy ilm bilan o'sha islomiy qadriyatlarni uyg'unlashtirgan holatda. Keyingisi xalqaro standartlarga javob beruvchi xizmat ko'rsatish. Men juda ham ko'p mamlakatlarda yashaganman. 2 yildan oshiq Yaponiyada yashadim. Dunyoda yaponlardagi xizmat ko'rsatish tizimini hech qayerda ko'rmadim. Na Yevropada, na Amerikada, na Dubayda. O'shanga men o'ylayman, yaponlardan biz bu narsani juda ham ko'p narsa o'rganishimiz mumkin, ya'ni servis bo'yicha. Hozir ahamiyat bersanglar, juda ham ko'p hali shu trenerlar ham aytishyaptiki, sizlarni endi bundan buyog'iga raqobatdan ajratib turadigan narsa sizlarning servisingizlar bo'ladi. Chunki bunday olib qarasangiz, brendlar bir-biriga yaqin, mahsulotlar bir-biriga yaqin, sifati bir-biriga yaqin. Endi sizni ajratib turadigan narsa bu sizni mijozlarga ko'rsatadigan xizmatingiz bo'ladi. Sizning muomalangiz, ularning ko'nglini topishingiz. Ya'ni Yapon tajribasiga asosan biz qanaqa qilib servis tizimini kompaniyamizda yo'lga qo'yishimiz mumkin degan nimani kirgizdik. Yana biri bu yerda Yaponiyani samaradorlikni oshiruvchi Kaizen tizimini ham kirgizdik guruhiga, nimaga, programmaga. Bu yerda o'sha Kaizen degan o'zi davomiy o'sish, kompaniyamizda o'sha davomiy o'sish, rivojlanish ya'ni tushunchasini, tizimini qanaqa qilib yo'lga qo'yishimiz mumkin. O'sha narsani o'tamiz xudo xolasi. Keyin oxirgisi qadriyatlarga asoslangan shaxsiy rivojlanish, ya'ni biznesimiz rivojlanishi bu juda yaxshi, lekin o'sha o'rinda shaxsiy rivojlanishimiz, o'zimizni ya'ni professional va intellektual tarafdan o'sishimiz, rivojlanishimiz zamonaviy ilm bilan bu yerda ham shu Qur'on va hadisda qanaqa tavsiyalar berilgan, o'sha narsani o'tamiz xudo xolasi. Nima deb o'ylaysizlar, bu tadbirkorlar uchun kerak bo'ladigan treningmi? Ya'ni maqsad etganimdek, faqatgina zamonaviy ilm emas, zamonaviy ilm bilan qadriyatlarni bog'lasak, xudo xolasa shu narsani hali asosini deydi-ku, qilganda xudo xolasa bu dunyo uchun ham, oxiratimiz uchun ham foydali, savobli bo'ladi, umid qilamiz. Men bir chaqirmoqchi bo'lgan mehmonlarimiz Ayubxon domla, shu islom moliyasi sohasida ko'p yillik hali shariy masallarga javob beradilar. Shariy savollar bo'lganda bir savol javob bo'ladi formatda.
Kim dükkan mı kim? Taklif kıldık. Oşe şahsi rojlanış bu içe bir kıskaçı uzlarını, çıkışlarını kibirallah da halısı. Biz endi hozir shu paytgacha ba'zi kompaniyalarda trening o'tdik, konsalting o'tdik. Men o'zim Saudiya ketishdan oldin 2012-yili Korzinkaga Store Operations Manual yozib berganman, ya'ni Korzinkani, ya'ni ichki magazinlarni yuritish bo'yicha ichki nizomlarini yozishga yordam berganman. O'sha tajriba bor. Unirit kompaniyasiga o'tdik, Lookga o'tdik, Mavis kompaniyasiga VTT nimalar trening va konsalting inobatga olib banklarga bir nechta banklarga islom moliyasi bo'yicha trening o'tdik. Ya'ni bizani portfolioda bor nimalar kompaniyalar. Bu treningimiz biznes egalari uchun o'sha kichik va o'rta biznes yoki katta biznesga ega bo'lgan asoschilar, biznes boshqaruvi yoki o'rta pog'onadagi rahbarlar, HR menejerlar va sherikchilikda ish yuritadigan tadbirkorlar uchun. Uchta paket qildik: standart paket, premium va korporativ. Premiumda 3 soatlik bepul konsalting xizmati ham bor. Keyin istalgan ikkita modulga o'zi bilan o'zini xodimini olib kelishi mumkin. Korporativ paketda 3 ta odam kelishi mumkin, 3 ta odam qatnashishi mumkin. Kurslarimizning narxi korporativda 29 million, standartda 12 million, premiumda 16 million. Hozir biz sizlarga bir offer qilmoqchi edik, ya'ni executive klubga bu narsani kichimga qilmadik, endi balki yaqinlarimizga ham qilishimiz mumkin boshqa. Lekin birinchi bo'lib sizlarga shunaqa taklif bo'ldi, mana 30% chegirma qildik. I o'zingiz bilan tekinga bitta odam olib kelish imkoni bo'ladi. O'shanda narxi misol uchun mana standart paketdagi 8 million 400 bu bitta odam uchun misol uchun. Endi siz executive klubdan yana bitta odamni qo'shib o'zingiz bilan olib kelishingiz mumkin bo'ladi. Premium paket bo'ladigan bo'lsa 11 million 200 aytganimizda bu yerda yana 3 soatlik qo'shimcha konsalting xizmati bor tekin yoki bo'lmasa o'sha kompaniyaga borib ishchilarga trening o'tish imkoni bo'ladi. Endi korporativ olinsa eng hali arzon variant bo'ladi bu yerda. O'zi 3 ta unga yana bitta qo'shimcha odam olib kelish mumkin bo'ladi. Agar sizlarga bu ma'qul bo'lmasa, masalan uchun bitta odam qo'shmaymiz, men o'zim kelishim mumkin desangiz, sizlarga 50% skidka qilib beramiz. O'shanda bitta odamga bo'ladigan narxlar. Agar kimgadir bu qiziq bo'lsa yoki tanishlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa, buni bizning birinchi boshlayotgan kursimiz shu paytgacha alohida-alohida treninglar bo'lgan islom moliyasi bo'yicha, baraka omillari bo'yicha. Lekin bu yerda hozir nima qildik? Ya'ni executive klubga berilayotgan taklif, aytmoqchi bo'lganim, bir oylik polnotsenniy kurs bo'ladi. 14-chi maydan boshlanadi, xudo xolasa, ertalab soat 10 lardan kechqurun 5-6 lagacha. Shu olingan tajribalarning hammasi bilan xudo xolasa bo'lishamiz va nima bo'ladi bu yerda? Hamma o'tirayotgan narsaga realni instrument beriladi, borib kompaniyada qo'llash imkoni bo'lishi uchun. Shanbodag kunlar. Shanbodag kunlari 14-chi maydan xudo xolasa boshlaymiz. Bu yerda biz bozor o'rganib chiqib eng arzon narxlarni qo'ydik va katta chegirmalar berdik. Maqsad hozir misol uchun pul emas, odamlar kelsin, o'rgansin, qanaqadir bir qadr olsa, kompaniyasida borib ertaga qo'llasa, bitta narsani olib, bitta mavzular juda ham ko'p, lekin bitta o'sha qanaqadir bir narsani olib mana biznesda baraka omillarida biz Qur'on va hadisda tadbirkorlarga, oldi sotdi bilan shug'ullanayotgan insonlarga qanaqa tavsiyalar berilgan, o'shani beramiz. Kimdir olib bitta narsani qo'llasa ham, xudo xolasa ertaga ishida baraka bo'lib, undan ham ko'prog'ini oladi va hammamiz xudo xolasa o'shaning orqasidan bir savobga sherik bo'lib qolamiz inshaalloh. Nimamiz shu edi, ya'ni bu guruh shu executive klub uchun ochildi. Nimadir savollar bo'lsa, bu yerga yozishingiz mumkin yoki men o'zimni lichkamga yozsanglar nimadir savol bo'lsa. O'zingizlar kela olmasanglar ham, sizlar misol uchun ishchilaringizni yuborishingiz mumkin. HR xodimini yuborishingiz mumkin misol uchun. Albatta, inshaalloh juda kerakli, manfaatli ilm bo'ladi deb umid qilamiz. Rahmat. Kaizen sistemasi o'zi bu yaponlarni o'ylab topgan bir tizimi. Kaizen degani
Kay degani misol uchun o'sish, zen degani doimiy o'sish degani. Bitta misol keltiraman. Misol uchun davomiy o'sish deganda bitta sohani olas, misol uchun ishlab chiqarish sohasida aytadiki, brakni deydi, biz kamaytirishimiz kerak deydi. Misol uchun ilgari sizni hozir ishlab chiqarish sohangiz bo'lsa, aytadiki, sizda misol uchun 5% brak chiqyapti ishlab chiqarayotgan mahsulotingizda. Yaponlar aytadiki, qanaqa qilib shuni deydi, 4% ga tushirishimiz mumkin deydi. Sekin yo'lini o'ylaydi. Umuman deydi, brak bo'lishiga nima sabab bo'yapti deydi. Keyin Kaizenda yana bitta tizim bor, 7 marta nimaga degan savollar beradi. Misol uchun siz sex rahbarisiz yoki biznes rahbarisiz, keldingiz, ishlab chiqarilyapti. Misol uchun oyoq kiyim ishlab chiqarilyapti. 100 paradan 5 parasi brak bo'lib chiqyapti. Keldingiz, savol berdingiz, nimaga bu brak bo'lib chiqyapti? Misol uchun aytdiki, ishchi dedi, misol uchun kunning oxiriga kelib charchab qolyapti. O'shaning uchun ozgina brak bo'lib ketyapti qotgan ishida. Xo'p, keyingi savol berdingiz, nimaga charchab qolyapti? Chunki misol uchun nimasi yo'q, buni zamenasi yo'q. Bu tanaffussiz ishlayapti, obedsiz ishlayapti misol uchun, yoki bo'lmasa dam olmasdan ishlayapti. Nimaga dam olmasdan ishlayapti? To есть yana ya'ni ko'lingiz ichkariga kirmoqchisiz, nimaga dam olmasdan ishlayapti? Chunki bu sexda misol uchun, bu liniyada misol uchun 5 ta odam ishlash kerak, 5 ta odam o'rniga 3 ta odam ishlayapti. Ha, nimaga 3 ta odam ishlayapti? Aytadiki, 2 ta vakansiya deydi, haligacha yopilmagan, 3 oydan beri odam qidirishyapti, odam topisha olmayapti. Ha. Nimaga odam topisha olmayapti? HR misol uchun topmayapti odam. Keyin siz HR ga borasiz, nimaga odam topmadinglar? Yo'q, HR o'zining vazifasini bajarmayapti. Yoki bo'lmasa, topgan odamlar kelmayapti. To есть biz misol uchun 3 million yoki 2 million beryapmiz, kelmayapti. Nimaga kelmayapti? Odamlar kelyapti, o'rganyapti, oylikda ketib qolyapti. Ha, demak, bizani muammoimiz qatti. Biz odamlarga, demak, to'g'ri haq to'lamayapmiz. Bo'lishi mumkin. O'shaning uchun deysiz, HR o'zining vazifasini bajara olmayapti. Odam vakansiya yopilmagan uchun bu yerda nima bo'yapti? Oxir borib bizani braklarimizni ko'payishiga sabab bo'yapti. To есть o'sha Kaizen degani o'shanaq qilib, hamma narsani detalni va faktni ko'rib, muammoni yechish. Birinchi yo'l. Keyin bular aytadiki, xo'p, bizani maqsad deydi nima qildi? Postepenni brakni kamaytirish. Hozir Yapon kompaniyalari ilgari agar foizni braklarni hisoblagan bo'lsa, hozir shunchalik takomillab ketishdiki, uje foiz ishlatishmaydi. Ular aytishadiki, 1000 tadan bitta yoki 1000 tadan 2 ta brak bo'lishi mumkin deydi. Ya'ni bu degani, ya'ni 0.1-0.2% qilib hisoblamaymiz deydi. 1000 ga ko'ra hisoblaymiz deydi. 1000 tadan bitta brak bo'lishiga biz rozimiz, lekin o'shanda ham deydi, biz nima qilamiz, takomillashtiramiz. Bizda brak bo'lmasin deydi. Kaizenni ya'ni nimasi shu. Har bitta ishni qanaqa qilib biz davomiy o'sishimiz mumkin. To'xtab qolmasdan bitta joyga, bitta misol uchun marraga erishdik, lekin bitta biz to'xtamaymiz. Nima qilamiz? Continuous improvement deydi, ya'ni davomiy o'saveramiz deydi. Keyin Kaizenni yana bitta bo'limi bor. 5S sistema deydi. 5S sistema deydi. Seri, seyton, seyso, seyketsu, shitsuke degan nimasi bor, yo'li bor. Aytadiki, ishlab chiqarishda ayniqsa skladga kirsangiz yoki bo'lmasa ishlab chiqarish bir sexiga kirsangiz, har doim bardak bo'lib yotadi. Ha? Ko'pincha bizani nima kompaniyalarda shunaqa. Mana bitta oddiy qonun. Yapon kompaniyasida borib, o'sha ishlab chiqarish sexiga borib, misol uchun qanaqadir kluch kerak sizga, 10-chi kluch kerak. Menga 10-chi kluchni top bersangiz, nima deb o'ylaysizlar, qancha vaqtda top keladi sizga? Qancha vaqt ketadi topishga? Ya'ni Yaponiyada. Yaponiyada qancha vaqt ketadi? 10 sekunddan kam vaqt ketadi. Любой narsani so'rasangiz, 10 sekundda kamda top beradi. Bu sexdagi qanaqadir bir kluch bo'lishi mumkin yoki ofisdagi qanaqadir dokument bo'lishi mumkin. Ya'ni operatsiya tizimini qurishdan maqsad hamma narsa o'z joyida turishi va standartlanishi. Endi bizani joyga kelsangiz, ko'pincha o'zimizda ham bo'ladi, bitta dokumentni yarim kun qidiradi odam. Yoki bo'lmasa sexda nimadir kerak bo'lib qolsa, ishlab chiqarishda bitta kluchmi, nimadir kerak bo'lsa, qidirib topa olmaydi. Chunki hech narsa joyida turmaydi-da. Kaizenda 5S sistemasi o'sha narsani o'rgatadi. Ya'ni hamma narsa deydi, o'zini joyida tursin va standartlashsin deydi. Uni biz endi vizualni ko'ramiz, Yapon kompaniyalari qanaqa ishlatadi bu narsani. O'shandan o'rnak olishimiz mumkin.
Yana bitta kaizenni bir nimasi ichiga kirilsa aytadiki, Yaponiyada sizni deydi, biznesingizni eng zo'r biladigan odam kim? O'zingiz va sizni xodimlaringiz. Ya'ni kompaniyaning eng zo'r ichi bilan biladigan odamlar sizni xodimlaringiz deydi. O'shaning uchun deydi, xodimlardan samarali foydalanish kerak deydi. Mana Toyota'ga qarasangiz, Toyota bu sistemani juda yaxshi qo'llaydi, Kaizen'ni. Biz de Toyota'da ham bo'lganmiz. Aytadiki, har bitta xodimga berilgan poruchenie bor, ya'ni KPI'lardan biri davomiy nima qilish kerak? Ya'ni taklif berib turish kerak rahbariyatga. Men o'zimni qotgan ishimda, men sexda men ishlab chiqaraman. Shuni deydi, men biz stanok sal mudora qo'yib qo'ysak deydi. Men undan olib unga berayotganda 10 sekund ko'proq vaqt ketyapti deydi. Biz o'ylashimiz mumkin 10 sekund nima degan narsa deyishimiz mumkin. Lekin siz uni haftaga, oyga, yillarga ko'paytirsangiz, bir necha soatlarga chiqib ketishi mumkin. Ya'ni bunda olib qarasangiz kichkina o'zgarish, lekin buni ko'paytirsangiz katta nimaga, natijaga beradi. Xuddi shuna qilib misol uchun sexda ishlayotgan xodim keladi deb, kelinglar deydi, mana bunday qilib almashtiraylik deydi. Yoki oddiy farrosh keladi, bizga deydi, mana bu sredstvani ishlatayotgandik. Mana bu sredstvaga deydi, misol uchun ozgina suv quysak, ham tozaroq bo'lar ekan, ham deydi, misol uchun chang yuqmas ekan. Misol uchun kichkina o'zgarish. Lekin savakupni olib qarasangiz, u sizning kompaniyangizga yillar davomida, oila yillar davomida juda katta nimaga, ya'ni xarajatlarni kamaytirishga va samaradorlikni oshirishga yordam beradi. Ya'ni shular bor, endi bularni biz detallarli nimalar bilan o'tamiz xudo xolisa kursda, ya'ni primerlar bilan, case'lar bilan. Yana savollar bormi? Biz xudo xolisa Turinda qilmoqchimiz buni. Turinda bo'ladi inshaalloh. Men prosta realni o'zim Yaponiyada yurganimda Yaponlarning mana shu samaradorlik sistemasini, keyin servisini ko'rib havas qilardim. Qani dedim, O'zbekistonda ham shunaqa servis bo'lsa. Qatga kirishingizdan qat'iy nazar, kichkina kafega kirasmi yoki biror bankga kirasmi, egilib kutib oladi sizni tabassum bilan, qo'lidan kelgancha sizga xizmat qiladi. Siz qatga kirishdan qat'iy nazar mamnun bo'lib chiqib ketasiz. Xursand bo'lib chiqib ketasiz. Nima bo'lishidan qat'iy nazar. Ya'ni hech qachon, misol uchun bu yapon emas ekan, bu o'zbek ekan, bu student ekan degan diskriminatsiya yo'q. Hammada, ya'ni servisda standart bor. Ana o'sha standartni biz misol uchun qila olsak kompaniyamizda, xudo xolasa, ya'ni raqobatdan ustunroq bo'lish imkoni bo'ladi. Endi Yaponlarning o'zini kulturasi juda ham boy tarixga ega. Bu hali yaqin o'rtada hosil bo'lmagan bu. Ilgaridan hali samuraylarni nimasidan kelgan. Samuraylarda bilasizlar, hali odamni chesti birinchi o'rinda turgan. Ya'ni falonchi san o'sha narsani qila olmading yoki qo'lingdan kelmadi. Hozirgacha bor shu narsa Yaponlarda. Misol uchun majlisda siz bitta Yaponni turg'izib, hali bir hammani oldida dakki bersangiz, u chiqadi, o'zini o'zi harakatga qilib yuboradi. Haligacha bor. Biz studentlikda metroda yurardik. Birdan metroni to'xtatishadi. Nima desa kimdir o'zini otib yorgan bo'ladi. Uni ham kaizen qilib tashlashgan. Bir 15 min 20 min bitta olib tozalab, yana boshqatdan yo'lga qo'yib yuborishadi metroni, chunki har doim bo'lib turadigan narsa. Ular endi ko'ngan bu narsaga va tizimlashgan bu narsa ham. Yana bitta narsani aytib beraman. Ana misol uchun treningga o'tkazib qo'yganmi? Treningga mi? Endi biz mayli kelishsa kelishmasa berib yuboramiz dek. Nimada? Vaqtingizni olmayman. Haligi Yaponiyada hamma narsa vaqt-vaqti bilan-da. Mana metro ham aytadiki 10:27 da keladi deydi. Shunda soatga qarasangiz 10:27 da metro keladi. Bo'lmasa 25:30 qilib qo'yish mumkin-ku. Keyingisi 10:31 da keladi misol uchun. Hamma narsa vaqtida, soatda ishlaydi. Endi siz biz endi studentmiz, universitetga borsangiz, misol uchun soat 8 da dars boshlanadimi? 8 da kirib kelsangiz bo'ldi. Agar professor kirgan bo'lsa, o'zi professor ham hech qachon kech qolmaydi. Misol uchun 3 da kam yo 5 da kam 8 da kirib o'tiradi. O'sha 8 da ishi yopiladi. O'sha foydasi yo'q, ishini taqillat, uzr, men ozgina kech qoldim
hali avtobus kech qoldi deydigan narsalar o'tmaydi. Kirdimi bo'ldi, boshqa student hech qachon kirmaydi. Birinchidan kirmaydi, ikkinchidan biladi, kirg'izishmaydi uni. O'sha narsaga tarbiyalanganda endi nima bo'ladi siz? Misol uchun metroda ketvoz, kimdir o'zini o'zi otvordi metroda. Endi xolasiz xolamisiz metro to'xtaydi 15 minut 20 minutga. Siz kech qolasiz. Metrodan metroni qo'ygandan keyin, o'sha tozalab qo'yib yuborgandan keyin chiqayotganingizda sizni qo'lingizga spravka yozib beradi. Bu deydi, bizani sababdan kech qoldi deydi. Falonchi palonchi deydi, bizani nomimizdan kech qoldi deydi, spravka yozib beradi. Endi u spravkani olib kelasiz deb, ishingizni taqillatsangiz, bundoq qaraydi professorni deydi. Oldin bir bundoq spravkani bersangiz, bundoq ko'radi, kir o'tir deydi. Biladi shu sizni aybingiz emas u. Agar qo'lingizda spravka bo'lmasa, kirgizmaydi. Ya'ni hamma narsa soqotdi. Men Toshkentga qaytgandan keyin intervyuga bordim bitta ishxonaga. Endi undan oldin mashina haydamasdim, mashina haydayapman, yo'llarni yaxshi orientir olmadim, ozgina kech qoldim intervyuga. Misol uchun 10 ga intervyuga yetgan bo'lsa, men borgunimcha 10:15 bo'ladi. 10 ta ham 10 da telefon qildim u yoqqa. Ishxonaga yetdimki, endi o'sha ozgina kultura o'rganmanga. Men aytdim, hozir agar Yaponiyada 10 ga intervyuga yetilgan bo'lsangiz, 10:15 da borsangiz, intervyuga bormaganingiz ham yaxshi-da. 100% olmaydi sizni. Kech qolganingiz uchun. U nima yo'q, kultura yo'q. Keyin telefon qildim men borayotgan joyimga, men dedim, ozgina kech qolaman desam, bemalol dedi. Ha dedim, shoshilib bordim, 10:05 lik kirib bordim. Kirib borsam, o'tir dedi. 10:30 da ham intervyu boshlanmadi. Hali endi bizda u normal holat-ku. Ozgina kutib tur, falonchi xo'jayinning ishi chiqib qoldi. Endi biz o'sha kulturadan ozgina nima qilib keyin Saudiyaga bordik biz. Saudiyada ali namozdan keyin bo'ladi. Qachon desam, misol uchun peshindan keyin uchrashuv deydi. Peshindan keyin degani u asrgacha vaqt bor degani. Ha, bemalol. Endi menda sal nima edi borgan paytlarim. Keyin men ham o'sha arabskiy kulturaga kirdim ozgina. Misol uchun soat 4 da majlis deyishdi, bitta joyga tepada 15-chi etajda konferensiya zalida majlis deyishdi. Bir 10 ta ko'rdim bordim tepaga chiqsam chiroqlar ham o'chib hech kim yo'q. Men o'yladim, cho'tdim, balki boshqa joyda bo'lsa kerak dedim. Kirdim, chiroqlar yoqib o'tiribman, 5 ta kam tur bo'ldi, hech kim yo'q. Keyin majlisga chaqirgan odamga telefon qildim, HR ga. Men dedim, to'rni majlis boshlanishiga hech kim kelmadi desam, o'tirib tur, keladi dedi. Tur bo'ldi, hech kim yo'q. Keyin sekin-sekin 4:05, 4:10, 4:20 lagacha sekin odamlar kirib kelishdi. Yaponiyada hech qachon ko'rmaysiz bu holatni. Ya'ni tur dedimmi? 10 ta ham to'rda hamma joyda o'tirgan bo'ladi. Ya'ni har xil kulturalar o'shaning uchun ham olib qarasangiz, samaradorlik, o'sish, rivojlanish shu mamlakatlarda ko'proq nimaga e'tibor bergan uchun? Intizomga, disiplinaga. Rahmat. Xudo xolasa agar kelish qaror qilsanglar, kelinglar, inshaalloh hamma uchun bir manfaatli ilm bo'ladi. Rahmat. Bu deyince spot numara bir tane mi var?